Dada, nima qilyapsiz? Hamma yog'ingizga sachrayapti-ku. Keling. Yosh bolaga o'xshab sochib yeyishingizni qarang. Ey, nima qilyapsiz, dada? Bir tinch choy icha olamizmi o'zi? Nima? Mani hozir shunga chaqirdingmi? Ha? Siz ham qarang uyingizga olib ketib. Siz ham adangizlar-yu, nega faqat men qarashim kerakmi? Jonimga tegdi aka, o'sha yosh boladan battar qilovla qiladi. Men har kuni ishdaman. Keyin ham ishlaydi. Mana xotining uyda-ku, qaralaring. Aka, Nima aka? Orada mehmonga ham chaqirib turgan akangni. Faqat muammolarga chaqirmasdan. Qaralaring yaxshi. Don, Don, Ziki. Don, Don, Ziki. Don, Don, Ziki. Yes, men yutdim. Yo, siz g'irrom qildingiz, boshidan o'ynaymiz. Yo'q, men boshqa o'ynamayman. Sen yutqazding. Endi sen qaraysan. Yo, boshidan o'ynaymiz, siz g'irrom qildingiz. Men yutdim. Boshqa Ha, o'ynamayman. tinchlikmi bolalarim? Nima bo'lyapti? Nimani talashyapsizlar? Qani kelinglarchi bu yoqqa. Qani kelinglarchi. Xo'sh, aka-uka nimani kelisha olmayapsizlar? Ada, siz bilan oyim qariganinglar deb Xo'sh. sizlarni kim boqishini kelisholmayapmiz. لابد من عقبك درج صافي.